Assalomu alaykum. Bugun bitta yangiligimiz bor. Endilikda serverda sizlar kim bilandir gaplashish uchun qanaqadir Discordlarga kirish shart emas. Shunchaki serverning o'zida ham gaplashsanglar bo'ladi. Buning uchun sizlarga bir ikkita narsalar kerak bo'ladi. Birinchi navbatda yaxshi internet, ikkinchi navbatda Simple Voice Chat degan mod kerak bo'ladi. Bu mod Fabric va 4G yadrosiga ishlaydi. Simple Voice Chat. Xuddi mana shunaqa yoziladi. Buni Google da olsanglar bo'ladi. Menimcha hamma bilsa kerak. Hozir buni nastroy qilish o'rgatib qo'yaman, xudo xolisa. Xo'p, birinchi navbatda o'rnatib bo'lganimizdan keyin V knopkasini bosamiz. Va bizda xuddi shunday holat paydo bo'ladi. Bu joydan settings bosasizlar va sizlarda ham xo'sh, xuddi shunaqa holat paydo bo'ladi. Birinchisi voice chat valves, ya'ni bu odamlarni ovozini qanchalik balandlikda kelishi. Gain auto bunga temasinglar ham bo'ladi. Noise bu orqa fondagi shovqinlarni qanaqadir yuvib berishi. Hop, activation method bu orqali sizlar qanaqadir knopkani belgilab qo'ysanglar, deylik, mana ustiga bosasizlar, mana push to talk, ya'ni qaysi knopkani bossanglar, o'sha paytda mikrofon ishlab ketadi. Misol uchun qini bosib qo'ysanglar, qini bosgan paytda mikrofon ishlashni boshlaydi. Buni avtomatik qo'ysa ham bo'ladi. Misol uchun ustiga bosasizlar va bu joyda manual bor, shuni avto qilib qo'ysanglar bo'ldi. Tayyor. Ovozinglarni test qilib ko'rish uchun mana bu joyga bosib turib, test qilib ko'rsanglar bo'ladi. Mana hozir ishlayapti, zo'r. Bu tomonga temasinglar ham bo'ladi. Bu joydan mana shu yoqib qo'ysanglar, ya'ni bu mikrofonni yoqib qo'ysanglar, sizlarda o'zi avtomatik ishlashni boshlaydi. Ya'ni hech qanaqa knopkani bosish shart emas. Va playerlarning oldida, misol uchun hozir ko'ramiz. Dream. Ikonga paydo bo'ladi. Hozir bularda plugin, ya'ni mod o'rnatilmagan ekan. Mana. Menimcha bular Bedrockdan kiryaptilar. Faqatgina bu mod Java uchun chiqarilgan. Hozircha Bedrock uchun chiqarilmagan. Shunaqa gaplar. Qanaqadir savollar bo'lsa, xudo xolasa kommentarda javob berib o'tamiz. Hammaga rahmat.